Alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun Samarqand mashina bozorining videoroligi boshladik. Bugungi videoroligimiz Nexia 3 haqida bo'ladi. Videoni yutqazmasdan ko'ringlar, videoga like bosinglar, obuna bo'linglar. Tepadan Instagram kanalidan chiqadi. Instagram kanalimizga obuna bo'lsangiz, birinchilardan bo'lib turasiz, videolarimiz chiqadi. Kimga qanaqa mashina qiziq bo'lsa, fikringizni kommentariyaga qoldiring. O'shanga qarab videorolik tayyorlashga harakat qilaman. Videoni yutqazmasdan ko'ringlar, videoga like bosinglar, obuna bo'linglar. Birinchi Nexia 3imizdan boshladik. 2019-yil propanli mashina. Propanlar bor. Tabletka propan 4-поколение. Balonlari o'rtacha holatda ekan. Mexanika. Salon holatlari. Narxlari o'zi tashlash bo'shlar. Holatlar tabletka Aka, bu yurgani qancha buni? 92 ming yurgan, ha? Kraskirlari bor ekan. Kraska shu eshikka bor, mashinadan kilon kapot uchiga bor. Ular yo'q, ular bo'lmagan, ha? Eshik kirgan, Youtube barter. YouTube barter. Yo'q, narx aka, Narx ya. narx aka. Generalni ham chiqadimi? Chiqadi. Dokumentda muammo yo'q aka. Narx qancha ekan? Narxini 6400 deyapmiz, endi telefon qilib gaplashib. Oltilar bo'ladimi, naqd pul bo'lsa? Yo'q, oltilar sal balandroq. 6200. 6200, 6100 lar. 6100 lar, ha? Oxiri 700. Telefon nomeri ayting. 99lik 217 42 84. Bu ham sizdan, ha? Bu ham sizdan. Buni yili nechi? Buni yili 22, 22. Metan gazlari bor buni. 22-yil metallarga mashina. Avtomat, ha, bu aka? Avtomat korobka. Buni yurgani qancha buni? Buni yurgani 86 ming. 6 ming yurgan, uyda registratsiyalar bor. 92. Metan nechtalik? 80 talik ekan, ha? Ular yaxshi holatda ekan, ha? Kraska qilari bor buni aka? Kraska arka eshikka va Yo'q, ular yo'q, ha? Yo'q, petma bor. Petma bor. Kiriladi, ha? Kiriladi, petma bor. Yurgani qancha buni? Yurgani shu aytdim-ku, 86. 86 ming yurgan, ha? 86 kilometr yurgan. Bu ham generalniy chiqadi, ha? Bu ham polni Narxi qancha ekan buni? Narxini 8400 deyapmiz, yana savdolashib arzon qo'yamiz. 8 dan past bo'ladi. 8 lar 4 kelsa kerak. 8 dan past 4 kelmaydi. 8 ming, ha? Nomer o'sha nomer, ha? O'sha nomer. Nomer qo'yamiz. Bu ham generalniy chiqadi, ha? Dokument bormi? Mayli aka, aloqa chiqsa. Keyingi Nexia 3imiz 2017-yil avtomat, metallari bor, mana motor holatlari. Bolalar o'rtacha holatda. Salonlarni ko'rsatib o'tamiz, holatlari. 2017-yil avtomat. Salon holatlari. Metallar metallar bor ekan. Arka holatlari. Nexia 3. Narxini 70 ming deyaptilar akamiz. Hozirgina kelishtirib so'raymiz. Aka, buni yurgani qancha buni? 165 ming yurgan, ha? Kraska xillari bor ekan. Ikkita parogida bor. Ikkita parog, ha? Men kalinkami shunday. Kalinka, ha? Arka kalinka. Xarajat yo'q. Xarajat to'rtta yangi bo'lib. Qo'llik chexon emas. Narx qancha deyapsiz aka uni? 7 ming. Narx pul bo'lsa 6,5 ming bo'ladimi aka? Yo'q, 6,5 qilyapti berganim. 6600. 8 bo'lsa beraman. 700. 6700 larda, ha? Telefon nomeri ayting. 90lik 452 452 86 86. 86 86. Bu YouTube barter Yo'q. narx bo'lgan. Generalni ham chiqadimi? Menga bol kelmaydigan hamma narsa chiqadi. Ha, balli sistema muammo bo'ladi deysiz. Shunday. Mayli aka, aloqaga chiqishadi. Keyingi Nexia 3imiz 2020-yil, avtomat, metallurgiya mashina, motor holatlari, motorlari xarajatlari yo'q. Bolalar yo'lka bolalar qo'lga olishga bolalar. Bola holatlari yaxshi holatda. Salon holatlari. Nexia 3 avtomat salonlari. Mijgar putla qo'yilgan ekan. Izlarni ko'rsatib o'tamiz. 20-yil, mana holatlari. Ishlari Kraska toza. Aka, bu yurgani qancha bu? 126 ming. 126 ming yurgan, ha? Kraska toza. Generalni ham chiqadi, dokument bormi yo'qmi? Ha, qancha deyapsiz, aka buni? Buni 8200 deyapman, kelishtirib beraman. Ma'qul bo'lsa qanchalar bo'ladi, aka? 8000 bo'lsa beraman. 8000 ga. 7800 bo'lsa bo'lmaymi, aka? Kelishamiz. Kelishamiz, ha? Telefon nomeri ayting. Kamol aka, nomeringizni ayting. 90 503 90 503 32 55. 32 55. Mayli aka, aloqaga chiqsin. Keyingi Nexia 3imiz мокрый цвет ga, 2019-yil, avtomat, metallar bu. Motor xarajatlari yo'q, ha, aka? Xarajatlari yo'q. Mana to'rttala balon yaxshi holat. Yurgani qancha buni? 92 ming yurgan. Videoregistratorlar bu. Eshiklar qo'yilgan ekan. Kraska xillari bor, aka. Bagaj. Bagaj petnosi bor, ha? Shu tarafga. Udar bo'lmagan, ha? Xarajat yo'q, ha? Motorlari zo'r, karavotga qo'shiladi hammasi. Ko'p barter. Bor. Qancha puli bor odamga? Tushunmadim. Boshida qancha bersa ular? Boshdan shu 50%, 40%larni bersa, qolganini gaplashib Gaplashib bo'ladi. General ham chiqadi, ha? beramiz. Narx qancha deyapsiz? Narx 8800 so'ralsa kam bo'ladi. Qanchalar bo'ladi? 8,5 bo'lsa beramiz. 8400 bo'lsa-chi? Gaplashamiz, boshqa ko'rasiz. Telefon nomeri ayting. 77 77 500 500 15 20. 15 20. Mayli aka, aloqaga chiqishadi. Keyingi Nexia 3imiz 2019-yil, benzinli mashina. Motor holatlari. Aka, gaz umuman qo'yilmagan, ha? Bolalar yaxshi holatda. Yurgani qancha buni? Yurgan, ha? Mana salon holatlari. Nima xarajatlar bor, aka, uni? Yurish, Bilish turish, kerak, hamma ha? narsasi zo'r. Qo'ysalar metal qo'yarlar, qo'ymasalar shu benzin holatida yursalar. Benzin, ha? Holatlar. To'g'ri, yangi ekan, ha? Tushmagan, benzin qiladi. Kraskalar bor ekan. Kraskasi top toza. Kraska toza. Bitta yangi balon. Bolalar yaxshi ekan. Viku barter Naqdga sotamiz. Naqd pul, ha? 70 ekan, generalni ham chiqadimi? Chiqadi, aka. Chiqadi, ha? Olib gapiring. Nechi pul deyapsiz? Buni aka 7800 deyapman, aka. Kelishtirib beraman, aka. Ma'qul bo'lsa qancha debdi, aka bu? 7100 bermadim, aka, teparoq bo'lsa beraveraman. 7200 da, ha? 7200 bo'lsa beraman, aka, taqalgan. 40 ta yurgani, kam yurganini oqtaruvchilar bo'lsa, o'shanga mos, aka. Telefon nomeri ayting. 97lik 97 588 588 34 31. 34 31, ha? Mayli aka, aloqaga chiqishadi. Sog' bo'ling, aka. Kanaldan kelsalar ham bonusini qilib beraman, chekol olib beraman. Kelishtirib berasiz, ha? Mayli aka. Keyingi Nexia 3imiz 2019-yil, motor holatlari, metallurgiya mashina. 2019. Ballonlar yaxshi holatda ekan. Salon ko'rsatilgan, motor holatlari. Mexanika. Salon holatlari. Salonlar yaxshi holatda ekan. Optra diskalar qo'yilgan. Optra diskalar qo'yilgan. Ko'rsatib o'tamiz. Aka, bu yurgani qancha bu? 180 ming yurgan, ha? Kraska xirlari bu. Kraska toza. Kraska toza. Narxi qancha deyapsizlar aka buni? 7000. Naqd pul bo'lsa 6,5 bo'ladimi aka? Yo'q. Qanchalik bo'ladi? 800 ga beramiz. 7800 ha? 6800. Ha, 6800. Telefon nomeri ayting. 90lik 505 01 86. 686. General ham chiqadi, ha? Yo'q, оформить. Оформить, ha? Mayli aka, aloqa chiqsa. Keyingi Nexia uchimiz 2022-yil, mana motor holatlari. Propangan aka, metanga ekan. 4 pokoleniya metrligi. Avtomatmi? Avtomat. Mana bolalar yaxshi holatda ekan bolalar. Родной sakkiz Salon holatlari. Bolalar yaxshi holatda ekan. Aka, yurgani qancha buni? 125 ming yurgan, ha? Gaz balon nechtalik? 80 talik. Tallagi. Kraska toza, ha? Kraska toza. 180 ming yurgan ekan, ha? Ha, 125 ming yurgan, ha? Nechi pul deyapsiz aka buni? 9 ming. Kelishtirayapsizmi? Naqd pul bo'lsa 8,5 ming bo'ladi. Aka bermagan bersin, olsin. Qancha qiladi? 8900. 8900. Telefon nomeri ayting. 94lik 007 007 37 34. Generalni ham chiqadi, ha? 37 34. 37 34. Aha. Generalni chiqadi. Chiqadi aka, chiqadi. Dokument bormi yo'q? Yo'q, muammo yo'q, dokument aka. Xarajat yo'qmi? Yo'q aka, xarajat yo'q. Mayli aka, aloqaga chiqsa. Rahmat aka, sog' bo'ling. Mayli aka, sog' bo'ling.